Do'stlar, Bobur akamiz uylariga keldi. Toshkent shahri, Yangihayot tumaniga. Birinchi bo'lib turib o'zlarining uylariga gipki kamerani yopishtirishgan. Keyin zakaz qilgan odamlarga uzr chiqarishni boshlashgan. To'g'rimi aka? Shunaqa. 50 kvadrat maktabat? 50 kvadrat joyimiz. 50 kvadrat, albatta har xil turlaridan bor, rangi, guli, mramorning ko'rinishi bu o'zlarining xohishlaringizga qarab turib. Mana endi devolga yopishtirilgani g'ishli ko'rinishda bo'lgan 3 xil rangidan bo'lgan, aka. Ha, mix tanlangan rangi. Mix. Yana ko'paytirsa bo'ladi? Yana talabga qarab ko'paytirib beraveramiz. Lekin mana shu ko'rinishi chiroyli chiqqan ekan, aka. Xuddi shunaqa. Albatta 3 xil rangi, to'qroq, ochroq, yana ham ochroq. Mana aralashtirib turib, endi ko'r ekan bo'lsalaring, mana bu yon tomonlamachasi ko'rinishda bo'lgan. Endi aka, buni qildirmoqchi bo'lganlar, xuddi shunaqa ko'rinishda. Kvadrat necha pildan bo'ladi? Kvadratini 55 mingdan qilib beramiz. Klesi bilan birga klesi ichida bo'ladi. Dastavka kelishilgan holatda. Klesini qo'shib berasizlar. Klesini qo'shib beramiz. Chekkasiga mramorning ko'rinishidagi o'zlarini tanladilarmi aka buni ham? O'zimiz fasonga qarab shu qora mramordan foydalandik. Mana yaqinroqdan ko'rsating. Lekin yopishtirishdi kim yopishtirdi? Yopishtirishdi o'zimiz yopishtirdik endi birinchi yopishtirish. Birinchi martalik. Birinchi martalik yopishtirishda shunaqa chiroyli tek chiqqan. Hozir ustalar ham ko'rsa qol qolishi mumkin. Bunaqa holatda endi aka termopanel mana. Bu ham xuddi shu narxmi? Buni termopanelimiz narxi 80 ming kvadrati bo'ladi. Qalinligi 4 santimetr. Buni ham klient o'ziga qarab xohlagan fasonda chiqarib beramiz. Bu mixda termopanel qilsa bo'ladimi xuddi shunaqami? Mixdan harakat qilamiz chiqarib berishga. Chiqarib bersa. Harakat qilamiz. Yoki mix yo hamma g'ishli ko'rinishi bir xil bo'lish kerakmi? Termopanellar chiqaradigan bo'lsa. Aslida odnotonni chiqadi, ko'proq odnotonniga moslashgan endi buni bittalab yopishtirganmizda bunga quyiladi termopanelimiz ustiga quyilgani uchun rangi har xil qilib quyish sal qiyinroq bo'ladi. Aka necha vaqt ketdi yopishtirgani? Yopishtirgani endi aka-uka vaqtimiz borligida yopishtirdik, bir 5 kuncha vaqt ketdi vaqt borida yopishtirdik. Ataga yopishtiradigan bo'lsa bir 2 kun yoki 3 kunda yopishtirsa bo'ladi. Ertalabdan kechgacha? Ha, ertalabdan kechgachaga astoydil ishlaydigan bo'lsa 3 kunlarda yopishtirib olamiz xudo xolasa. Endi birinchi ishimizda unaqa qobiliyatimiz yo'q. Lekin qo'ldangancha zo'r chiqqan. Qo'ldan kelguncha xato kamchiliklar bo'lsa uzr. Qara endi kvadratini o'sha 55 mingdan dedik. 55 mingdan kvadratini qilib beramiz. 50 kvadratga necha pul bo'ladi? 2750 ming bo'ladi 50 kvadratimiz. Boshqa odam demak yopishtirmoqchi bo'lsa. Yopishtirmoqchi bo'lsa 2750 ming so'mga mahsulotimiz. 2750 ming so'mga. Boshqacha gulini ham o'zlarining obrazlarini tashlaysizlar aka. Ha, xohlagan fasonlariga qarab qilib beraveramiz. O'zimizda kataloglarimiz bor, kataloglarni ko'rsatamiz, yoqqan fasonni qilib beramiz. Endi ko'pchilik sifat tomonlama o'ylanadi aka. Uje oldingi videolarimizda buni yoqib ham ko'rsatib berganmiz, o'tda yonmaydi deganmiz, suvga chidamli deganmiz. Yana bir bor ko'rsatib beraylik. Karcherda yoqaveramiz aka. Karcher yoqaveramiz. Ya'ni suv sepib gipki kamerani nimasi zo'r do'stlar. Mana qishda uje tashqi tomonlama yomg'ir sachin tepasi kir bo'lishi mumkin. Gipki kamerani qancha yuyganlaring sari shuncha borgan sari ochilaveradi. Mana asosiysi past qismlari mana. Ko'rasizlarmi? Hozir bitta karcher divanimiz top toza bo'ladi. Ne qilib? Uyda bekor qilsalaring, devorni yuvarasizlar. Yuvgan sari yana ham ochilaveradi. Yana ham rangi ochilaveradi. Endi garantiya 10 yildan oshiq garantiya berilyapti bunga. Boshqa gap, so'z, hojat ham yo'q do'stlar. Mana. Eng asosiy qismlari. Endi soda qilayotganda bari toshda maydalanganida shuni hisobiga ishlama bo'lmaydi. Past qismlarini yuysizlar mana. Bo'ldi, o'chiraveramiz aka. Klay qo'yib yuborish, qo'yib yubormaslik haqida aka.
Xudo xolisa klemimiz mustahkam, ximikatlardan 8 xil ximikatlardan tayyorlangan. Xudo xolisa chida beradi, ko'chib ketmaydi. Chida beradi. Do'stlar, mana sizlarga uji Bobor akamizni uylarini ko'rsatdik, Gipki kam endi. Kimda kim qildirmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Sizlarga chiqarib berishadi, ustalar nomerini berishadi. Xohlasalar ham ustalarni o'zlaringiz topishlaringiz mumkin. O'zlaring kelishasizlar, kvadratni nech bilan yopishtirib berishini.